İnsan albatta nimadadir yaxshi ko'radi. Ayolini yaxshi ko'radi, uyini yaxshi ko'radi, pulini yaxshi ko'radi, uyini yaxshi ko'radi, oshnog'onlarni yaxshi ko'radi, yurtini yaxshi ko'radi, makonini, zamonini yaxshi ko'radi. İnsan nimanidir yaxshi ko'radi, iloji yo'q. Endi mu'min esa qaraydi hayotga, fikr qiladi, anglaydi. Nimani anglaydi? Yer yuzida odamlar yaxshi ko'rayotgan hamma narsa foniy ekan. Kullu man alayha fan va yabqa wajhu robbika zil jalali val ikrom. Yer yuzidagi hamma narsa foniy bo'ladi. Büyüklük ve ulug'lik egasi bo'lgan Parvardigoringning yuzi qoladi. Allah'tan başka hiç narsa qolmas ekan. Shuning uchun yer yuzidagi narsalarga muhabbat qo'yishlik loyiq emas ekan. Men u narsalarga muhabbat qo'yishim to'g'ri emas ekan dedi-da abadiy bo'lgan zotni Alloh subhanahu va taoloni yaxshi ko'radi. Demek inson yo abadiy bo'lgan narsani yaxshi ko'radi yoki foniy bo'lgan narsani yaxshi ko'radi.